Yangi jon bebi bolani yanada quruq saqlaydi. Hoffman'dan aksiya. Foydali xaridni qo'ldan boy bermang. Hoffman. Assalomu alaykum. Menga kelin bo'lishni istaydiganlar bormi oringizda? Bir dasturxon atrofida o'tirib, men bilan birga boshlovchilik qilishni istaydiganlarchi? Unda tezda bizga murojaat qiling va kastingimizdan o'ting. Marhamat. Vaqt ketdi. Sharif shahrim, Buxoro. Buxoroning general qaynonasi maqomi kimga beriladi? Barchamizga qiziqmi? Demak, birinchi kun kam gap qaynonamiz Saodat opa va Ranoxon. Ikkinchi kun tajribali qaynona Munirova va eng ko'p hayajonlanadigan Madinaxon. Uchinchi kun xarakterlari bir xil Sharofat opa va Saodatxon. To'rtinchi kun Maqsuda opa Zulfiyaxonni bir sinovdan o'tkazsalar. Shartimizni eng vazmin qaynona kelinlar Nigora opa va Nilufarxon yakunlab berishadi. Assalomu alaykum. Mana bir kunlik qaynona kelin ko'rsatuvimizga bugun bozorimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Maqsuda opa, hozir bir kunlik qaynona jonim bilan hozir ro'yxat tayyorlab qo'yganmiz. Yarim soatda bir pasta bozor qilib tashlaymiz. Ketdik. Bozor qildik. Assalom. 45 000. 5 000. Skidka qilmaysizmi? Bering. Qarangchi, Zulfiyaxon qizim, biror narsamiz qolmadimi? Hech narsamiz qolmadi. Bizani pulimiz qolyapti. To'g'ri, lekin bizda hozir nimadir yesizdan chiqib qolmadimi? Bir ko'zdan kechiringchi. Hozir ko'zdan kechiramiz. Yo, hammasini olibmiz. Hammasini olibmiz, maqsadi. Mayli. Bizani o'tgan safargi bozorimizdan qolgan go'sht mahsulotlari qolganligi uchun bizda ortiqcha pul ortib qoldi. Qaynonangiz bilgan qilgan bozoringizga qanday ziyod xarajat qilib qo'yuvdiz. Mana ko'rdingizmi, shuncha narsani orttirib qoldirdik. Ketdik endi qizim. Ketdik. Avokado olishimiz kerak. Mana avokado. Yo'q, bu ko'p qo'zqorin. Bir dona avokado yetadi bizga. Bizga bir dona yetadi. Bir dona yetadi. Maqsuda opa, pomidorni qo'yishimiz kerak qaytib, chunki pomidorimiz bor ekan o'tgan safargidan. Dona olamiz sabzi yetadi. Kichkina lavashdan olamiz. Buni ichida nechta ekan? Buni ichida 3 dona lavash, 3 dona ipak kerak ekan. Yana bitta oling. Mana bu sirdan kerak bizga. Tvorojniy sir kerak. Nima qoldi? O'g'an narsangiz uchun. Shuni oldik, markoy oldik. Petrushka, petrushkalar oldik. Tuxum, shakarimiz bor. Lazirli tsili yusram slivki. Slivki qaymoq olishimiz kerak. Mana buni olaylik, uyin donalik. Mayli, oling. Bizga buncha kerak emas lekin. Damotek, bizga unaqa bering, olivki bering, qorasidan. Danaksizidan 20 dona bering. Endi shakarimizni olamiz. Bo'ldi. Davay qizim, shakaringizni oling qani. Ketdik endi. Ketdik. Qani Zulfiyaxon? Qani olingchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
qancha bo'ldi? 85300. Bo'ldimi Zulfiyaxon? Bo'ldi, maqsadim hamma narsamiz yetarli bo'ldimi? Yetadi. Bozorimizni qilib oldik. Endi biz uyga borib, endi ovqatimizni boshlaymiz. Ketdik bo'lmasa. Ketdik bo'lmasa. Sizni endi men bugun bir kunlik kelin qilib olaman-da, qani bir chaqqonlik qilib mana bu narsalarni bir epga keltirib, tortiq qilib qaynonani joylarga tortaylik-a. Xo'p, boshladik bo'lmasa qizim. Hozir men issiq yegiligimiz uchun tovuq oyoqchalarini qaynatishga qo'yaman. Oyajon, unda men desertimizni boshlayman. Boshladik qizim. Desertimiz uchun bizga un, to'rtta tuxum, kakao, shakar, shakar upasi, razrixlitel, o'simlik yog'i, shokolad, qaymoq hamda sariyog' kerak bo'ladi. Hozir esa men tuxum chaqib, shakar bilan aralashtirishdan ishni boshlayman. Hozir men issiq yeguligimizni masalliqlarini to'g'rayman. Pomidorni, bolgarskini, piyozni to'g'rab bo'ldik. Hozir endi men qo'ziqorinni to'g'rayman. Men esa hozir shirinligimizga quruq masalliqlarni solaman. Shirinligimga yarim stakan o'simlik yog'i solaman. Formani yog'lab olib, xamirni qo'yib, duxovkaga qo'yamiz. Endi shirinligimizni 180 gradusda 40 minutda pishirib olaman. Piyozni va kartoshkalarni farraq-farraq qilib to'g'rayman. Men hozir issiq ovqatimiz uchun qiymamizni qovurib olaman piyoz bilan. Men hozir issiq yegulimizga qaynatilgan tovuq oyoqchalarimizni to'g'rayman. Asosiy taomimiz uchun qo'ziqorinlarni maydalab to'g'rayman. Qiymamiz o'tgan safargidan qolgandi, o'sha qiymani ishlatyapmiz. Oyjonga lavashni ura berishga yordamlashaman. Lavash. Bo'pti bo'lmasa boshladik. O'zgacha sirli lavash. Sirli lavash. Sauzini bu kishiga qirg'ichdan o'tkazib beraman. Lavash xamirni o'rab bo'ldik. Hozir duxovkaga 2 minutga qo'yamiz yog'lab. Hozir men qo'ziqorinni yoqqa qovurib olaman. Asosiy taomimiz uchun pishloqni qirg'ichdan o'tkazib olaman. Avokadoli salat uchun avokadoni tozalab olib, kubik shaklida to'g'rab olamiz.
Mana avokadan danagi, danagini sal olish qiyinligi uchun ehtiyot bo'lib tozalash kerak. Buni ikkamiz avokado chiqadiki. Men hozir Zulfiyaxondan iltimos qilgandim, palkalarni taxlab qo'ygandilar ko'zachalarimizni. Mana bularni hozir endi ichiga masalliqlarni joylaymiz. Avokado tez qorayish xususiyatiga ega. Qoraymasligi uchun limon suvini siqib qo'yaman ustiga. Qorinimizni sop chiqamiz. Go'shtimizni birinchi solamiz, keyin qo'zi qorinni. Mana bu sousimizdan solamiz. Bolgarskiy peretsni ustiga terib chiqamiz. Voy, pomidorlarni solishimiz kerak endi. Ana kelligi, voy voy. Buni qarang, o'zi uchib borib tushibdi. Ana endi ana bu kumush ko'zachalarimizni duxovkaga qo'yamiz. Mayli, bo'lmasam olingchi kelin poshsha. Men sizga yordamlashib o'raman. Rahmat. Zulfiyaxon, asal qizim, endi siz buyog'ini o'zingiz taxlaysiz. Men sekingina chiqib mehmonlarning qoshiga boraversam bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat sizga. Hozir issiq yeguligimiz uchun hamma narsa tayyor, faqat ichini to'ldirib olamiz, bo'ldi. Lavash xamirini yumshatish uchun aniq bug'li vannaga qo'yamiz. Qizil piyozni qayerga qo'ydilar bular? Qovurib yordilar. Ha, mayli. Kerak emas, piyoz kerak emas edi. Bug'li vannadan lavash xamirini olib, ichini farsh bilan to'ldiraman. To'ralgan mahsulotlarni, masalliqlarni esa aralashtirib salatimizni tayyorlayman. Keksimizni rulet shakliga keltirib, ichiga krem suraman. Shu ishlarni qilib bo'lsam, mening ishlarim tugaydi. Assalomu alaykum baxtlilar va albatta sevimlilar ichra sevimli telekanalni tomosha qilayotgan sevimlilar. Barchaning xonadoniga tinchlik, sog'lik, omonlik va albatta oilangizga fayz barokat tilab, halovat tilab bugungi dasturimizni boshlaymiz azizlar. Xo'sh, yaxshilar, nima deb o'ylaysiz? Abera opa, men bugun sizni ataylab yana ko'plab qaynona va kelinjonlarni talabiga binoan suhbatga yana bir marotaba chorladim. Rahmat. Endi esa men mavzuni e'lon qilaman mamnuniyat bilan. Demak, baxtli bo'lish sirlari.
Yoqdimi hammaga? Ajoyib. Ha, yoqmay qolsa. Hamma labida kulgi yig'irdi. Chunki hamma baxtlilar yashaydimi deymanda Buxoroda, a? Xudoga shukr, Xudoga shukr. Hech narsa aytmaymiz, sir tutamiz hamma narsani. Xo'sh, endi esa Maqsudaxon, charchab qolmadingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qaynonalar ichida eng jangovori. 10 ta qaynonaning ishini o'zi bitta o'zi eplab tashlaydi. Aberpa. Xo'sh, Maqsudaxon tayyormi hamma narsa? Tayyor. Menga kelgan so'nggi ma'lumotlarga qaraganda shu 5 daqiqa ulgurmabsizlarmi yoki ulgurdinglarmi? Yo, ulgurib yetdik. Ha, endi men sinab qo'yamanda ba'zida. Mayli, chaqiring kelib boshingizni. Zulfiyaxon qizim, choyingizni olib keling. Assalomu alaykum, mehmonjonlar, xush kelibsizlar xonadonimizga. Yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Qaynona bo'lish juda ham ajoyib bo'ldi. Men Zulfiyaxondan biram xursand bo'ldim. Zulfiyaxon ajoyib taassurotlar bilan chiqdik degan umiddaman. Qolganini endi efirda ko'ramiz. Endi Maqsuda Poshsho. Bu kishi dalani gullatadi. Oshxonani unchalik emas. Barbi maladets ayol, maladets. Bugungi ana bu qulishirin kelinchakni hisobidan birinchi issiq yegulikka tashqi qiyofasi juda zo'r edi, lekin og'izga solganda ozgina qattiqroq edi. Endi lavashda endi o'zi xamir qilmagan-ku, может, shu uchun shunday bo'lgan. Internetdan retsept tanlanganda xamir boshqacha xamir edi. Lavashi boshqacha edi, lekin bizda unaqa lavashi yo'q ekan. Lavashini retsepti ham yo'q ekan. Endi lavashni ham qo'shsak vaqt yetmay qolardi. O'sha uchun o'zimiz pishirmadik-ku, oldik. Qotib qolgandi issiq yeguliklari. Yeyishga ham noqulaylik tuyuldi. Lekin ta'mi zo'r edi. Issiq yeguliklari ham yoqdi. Noodatiy kalagulga o'xshab kirdi. Ta'mi ham ajoyib edi. Abirapa, siz baxtni nimada ko'rasiz? Mana bir donishmand aytgan ekanki, baxt nima degan savolga quyidagicha javob bergan ekanda, baxtni 5 ta kaliti bor. Birinchisi bu salomatlik. Ikkinchisi bu tinchlik. Uchinchisi farovonlik. To'rtinchisi yetarli maosh. Va beshinchisi sadoqatli, vafodor yor. Yor. Menga juda ham yoqdi. Xo'sh, Nigorpa, siz nimada ko'rasiz baxtni o'zi? Baxt deganda men baxtsizlikdan chiqqan inson baxtlidir. Juda original javob bo'ldi. Baxtsizlikni yengib o'tgan inson baxtli. Baxtli. Juda ham yaxshi, xo'sh. Sog'ligi bor inson baxtli. Bolalari xotirjam inson baxtli. Ey, yashang. Zo'r gap-ey. Xo'sh, Saodatxon, siz ham qo'shib keting bir narsa. Men avvalambor baxtni farzandlarimda ko'raman. Qo'shlar yozib chimayib o'tiribsiz, bir narsa deysiz. Qani? Men baxtni farzandlarimda ko'raman. Yaxshi gap, ona sifatida? Ona sifatida. Bu ham baxt. Xo'sh, Ranoxon. Baxt bu qiz bola kelin bo'lib borgan joyda o'z o'rnini topishi, hurmat ko'rishi, ya'ni nima deydilar, qadrlanishi. Shu kelinigiz jim o'tiradi, lekin aqlli gaplar gapiradi. Xo'sh, Maqsudaxon? Men baxt deganda, ha, hamma kasbidan baraka topishdi deb bilaman.
unchaligam yoqmadi menga. Avokadoli salat vobshe mazali edi. Yedik. Juda ham vitaminga boy edi. Biz maqsadi bilan 27 ta mavsumda bo'lmagan salat qidirdik. Ovqatlar ham, taomlarni ham 27 ta mavsumda bo'lmagandan tayyorlashga harakat qildik. O'sha uchun avokadoli salatga to'xtaldik. Menimcha, endi adashmasam, 27 mavsumda bo'lmagan bo'lsa kerak bunaqa salat. Yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Dasturimiz esa davom etadi, yaxshilar. Men baxtni metin iroda deb so'rayman. Metin iroda deb bilasiz. Ha, metin deb iroda deb bilaman. Har bir qiyinchilikdan iroda bilan o'tib olish bu baxt deb o'ylayman. To'g'ri, deyman, yaxshi. Xo'sh, Nilufar bosha. Baxtsiz emas kambag'al odam, baxtli emas hamma boylar ham. Sen sog'lomsan, qo'lda kasbikor, yurak tila orzularing bor. Demak ki, har kimni orzulari ushalsa, buni o'zi ham bir baxt. Yashang kelin. Yashang kelin. Yaxshi gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, Madina bano. Dunyomizni o'zi tinch bo'lgan bu o'zimizga bir baxt. Biz ham baxtli yashaymiz. Ey, yashang. Qadrli muxlislarimiz, chalkashib ketmasligingiz uchun men yana bir marotaba eslatib o'taman. Zulfiyaxonning taxalluslari kim? Tabassumxon, chunki doim kulib turadi. Mana hozir ko'rasiz, keling. Ko'zacha edi. Shunday masala edi. Hidiyam odamni mas qilardi-yu, askinda taga olibdi. Ovqatlarning tagi sal ko'zacha deb falgada qirg'izdilar. Salgina tagi o'g'yandi. Lekin ta'mi zo'r edi. Kumush ko'zachalari ham yaxshi chiqqan ekan. Kamchiligi yo'q. Mana bu fransuzcha ovqat deganlarini kumush ko'zachalari yaxshi chiqqani ozgina lekin tagiga olib qolgan. O'sha ularni sal baland qo'yganlar duxovkada. Lekin ta'mi yaxshi. O'shanga o'zgina e'tibor berganlarda juda ham yaxshi bo'lar edi. Keling bacham, u ko'zachalik taga olingan edi. Piyoza qit qo'ygan edi. Ochon balki Muhammad emasdi. Endi bunisini bilmayman-ku, menga shunda keldi-da. Xafa bo'ldim desam. Nima uchun? Ochon bunaqa narsalar aytmayapti, general bo'la olmaymiz. Ochonimni general qilmoqchiman, rostini aytsam. Agar bu masala xafa bo'laman. Yig'lashmam mumkin. Endi bo'lmasam, xulosa yasasak nima deysiz? Umuman bu ko'rsatuv haqida menda endi tasavvur kamroq edi-da. Hozir mana 10 kun davomida fikrim 180 gradusga o'zgardi. Atigami? Chunki bunaqa ko'rsatuvlar bizni yoshlarimizga, kelinlarimizga, qaynilarimizga juda ham kerak. Oilada shaxslararo munosabatlarni mustahkamlashga juda ham katta yordam beradi. Chunki xalqni boricha olib ko'rsatyapsizlar. Bu menga juda ham ma'qul bo'ldi. Mana masalan, ba'zan televizorga chiqishda endi niqob bilan gapirishga harakat qilamiz. Lekin bu ko'rsatuvda men niqob ko'rmadim. Shuning uchun ham xalq ham sevib butun buxoroliklar ko'rib turishibdi. Butun dunyo ko'ryapti. Va bu mana yaqinda bir ko'rsatuvda men Jizzaxda, Samarqandda bir formula ishlab chiqqanlaringizni ko'rgandim. Endi aniqroq eshitgandim. Shu TTTmi? TT. TT. Tilingni tiy. Baxtli bo'lishni sirlaridan biri TT. Tilingni tiy. Mana buxoroliklar ham formula ishlab chiqishdi, esingizdami? Kastingda. Kasting paytida. Mana Salomat opa degan bir keksaroq ona xonimiz. Shunaqa nomlanarmi Salomat opa edilar. Salomat opa. Aynan shu formulani eslab aytdilarki, buxoroliklar he-he dedi. Bu nima degani? Hurmat qilsang, hurmat ko'rasan. Ana bu oila uchun eng kerak bo'ladigan. Ya'ni he-he, hurmatga hurmat. Tete, tilingni tiy. Tilingni tiy.
Endi bo'lmasam, men hozir siz bildirgan fikrlarga qo'shilib, yana bitta formula ishlab chiqsak Buxoro sharifida, nima deysizlar? SSS. Bu nima degani? Baxtli bo'lishning eng katta sirlaridan biri sabr, sabr va yana sabr. Barobar baxt. Эхи, Абир апа? Апай. Бу биласизми? Қайн... Бамасам. Йо-йо, сіз гапырмады, шарбат па гапырмады. Йо, ман бунда қылдым. Бокши. Ман. Болды. Абир апа? Апай. Астапырласам, гапыралың, ман гапыргалым йоқ деп қойлады. Абир апа? Апай. Қайнақ. Шоколад депті. Еп көрамыз мұ? Майлы. Ондан алды десе, хамма-хамма-хаммаге Йоқымлы іштаха. Манзульфия қоны, ман білан бірге тұзған менулардан, хамма ауқытлардан көйінім төйілді. Манзульфия қоннан мінәді орман. Hamasini mazza qilib yedim. Hamasi juda ham yaxshi bo'lgan. Men bilaman kelinimni qo'li shirinligini. Rahmat, ojon. Bilasizmi? Shunday shirin shakar ovqatlar qilibdilarki, qayinda o'zimizning milliy taomlar bo'lmasa ham, Buxorochaga umuman ko'chasidan o'tgan emas. Lekin umumiy ovqatlar juda mazali edi. Og'zimda qoldi, ato retseptini kelin poshsa, desertni olaman dedingiz. Bugun Zulfiya tayyorgarligini yaxshi ko'ribdilar. Molodets. Zo'r manga yoqdi. Yangiliklar, izlanishlar, desertlar, lekin hammadan ham oshib tushdi. Zo'r bo'lgan desertlari yoqdi. Albatta retseptini olaman. Kelin poshsha, desertga gapiring, desertga gap yo'qdi. Desertlari juda ham ajoyib edi. O'zlaridan so'radim, internetdan ko'rib birinchi marta tayyorladim dedilar. Qoyil qoldim, ajoyib chiqqan. Desertimni retseptini, salatimni ham retseptini so'rashdi. Unaqa kumush ko'zicha taomimizni ham retseptini so'rashdi. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Abir opa? Lapa. Oyjon, bugun yomon bo'lmadi? Ajoyib bo'ldi. Kelin poshamiz maxsus tayyorgarlik ko'rgan. Haqiqatan ham juda ham ajoyib bugungi ovqatlarga gap yo'q. Bilasizmi, qayerlarga borib keldik? Italiyaga borib, avokado salatini yeb ko'rdik. Fransiyaga borib, kumush ko'zichalarini yeb keldik. Ha? Hozir endi men buni tarjima qildim, o'zi garyachi shokoladni bo'lib keldi, lekin bu qaynoq shokoladlar dedik. Ana shunaqangi kelinlar kerak bizga aslida. Izlanadigan va har bitta narsasini xalqqa shunchaki chiqish emas, balki original chiqish qiladigan kelinlarimiz, izlanuvchan kelinlarimiz kerak bizga. Umumiy hammani hisobga olib gapiradigan bo'lsak, Buxoro sharifidagi hamma kelin poshalarimiz bir-biridan yaxshi. Qaynonalar esa undan-da a'lo. Men so'zimni qaytib oldim. Qadrli muxlislarimiz, Buxoro sharifdan bir emas, 5 ta general qaynona chiqadi. Hammasi general. Xo'sh, endi esa biz bugungi dasturimizga yakun yasashdan oldin bugungi endi qaynonamisan qaynona rolini o'ynagan Maqsudaxon qancha bo'ldi endi itago qilib olaylikchi endi? Bizaga berilgan 150 ming pulni chiroyli bozor qilib keldik. Yaxshi. Ammo men qiziqyapman. Faqat to'g'risini aytasiz. Men bilasiz, har doim hammadan samimiy to'g'ri gapni kutaman. Bizga yolg'on gap kerak emas. Chunki bu reality show. To'g'ri. Mana shu taomnomani siz berishingiz kerak edi aslida. Hamma qiziqyapti hozir bunda. Hozir intervyuda ham aytishadi. Siz bularni bunaqa jim o'tirganiga qaramang. Hozir intervyu boshlansin, ko'rasiz. Bugun menyu menimcha faqat Tabassumxon tomonidan tuzilgan deb turishadi. Menyuni, taomnomani kim berdi Maqsudjon? Biza bu narsani mana shu Zulfiya qizimiz bilan birga internet orqali bu taomlarni olib, hech ham pishirilmagan holatga o'zimizcha yozib, chizib, bichib, mana shu kelinimiz bilan maslahat qilib, ana shu narsalarni qo'yib chiqdik. Bu narsalarni hech qayerda pishirilgan yo'q edi. Yashang, demak bu faqat
Зульфияны топылдығы емес. Йоқ, икеламыз. Бәлкі, хар икелі қайнаны келіні хамкорлигіда күйіклінген. Бамаслахат. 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 Иш есі хеч қачон тарқалмаз. Мақсуда хон ва Зульфия хон бүгін қайнаны келін жүфтілігені өйна берділер. Енді, хар икеласы, енді келішілген ол да тұзғандырды. Бұ таум номаны. Таум номалары жүдем яқшы чыққан. Изланған, келін изланған берді албатта. Иколаршып қылғанлар, аджойып таумлар танлығанлар, салатлар ем, десертлар ем, хамасы яқшы чыққан. Базар қанақа болды? Енді бұ авокадалан қанча тұрышыны халқ біледі да? Базар ало дәрежеді болды, мана гувақларымыз. Немаге ало дәрежеді болды, чүнкі бізі... Камерлеге ем чырал қылып көзезіні қысып қоймады езмеш қылы? Йоқ. Хош, табасым қон? 15 мин артырып қалдик. Немаге дегенде, бізі гуш мақсулатларын алмадик. Өткен сафарге базарды гушымыз қоген еді, фаршымыз. Куп оп қойгендик, кейін турты... Хан олин, 220 минге базар қылгендіңіз. Халы қам мені есімді бар. Hech kim qilmagan ortiqcha xarajatni siz qilgandingiz. O'sha go'shtlar qolgandi, tovuqlar qolgandi, o'shalarni ishlatdik. O'sha uchun ortib qoldi pulimiz. Men ozgina ishonmayapman-da shu gapingizga. Nimaga deng? 10 kun bo'ldi-da. 10 kundan bir tovuq nasradingizmi go'shtlar bilan? 10 kun bo'lmadi. Ya? Bugun 9 bo'ldi. 9. Kasting kuni bilan hisoblaganda, xo'p, mayli, boring. Bir ketsa bizdan ketib 9 kun bo'pti. 9 kundan beri asradingizmi? Asradik. Muhabbat opa, qiymamizni piyozi qo'shilmagani qolgan ekan. Men ham ko'rdim. Tovuqlarimiz ham gard tegmagan, shunday chiroyli muzlatkichga qo'ygan ekanlar. Muhabbat opa, bu qizimizdan albatta chiroyli, sarpa-sarishta, kam xarajat ajoyib qiz chiqadi. Men bugun shuni ham qo'ysam bo'ldi. Hozir Maqsudaxonga qo'yib bersangiz, tonggacha bu qaravul bozoriga ham bormasdan maqtashda davom etadi. Yana ikkita biz esa apelsinimiz ham qolgan hali. O'tgan safargina. Yillar oshib uni ham muzlatkichga solib qo'ying. Yillar oshib yana bir kelganimizda keliningiz bilan chiqsangiz Tabassumxon. O'shanda Muhabbat opa, mana yana apelsinimiz bu qolgandi deb olib chiqarsiz. Xo'pmi? Maqsuda opa yaxshi qaynona bo'ldilar, maslahatlashib, taomlari mazali chiqqan, zo'r taomlar pishirganlar. Maqsuda opaga 8 ball qo'ydim. Maqsuda qaynonamizga 9 ball qo'yaman. Maqsudaxonga 1 kunlik qaynonaliklari uchun 5 ball beraman. Zulfiyaxonga 10 ball qo'ydim. Zulfiyaga 4 ball qo'yardim. Men imkoniyatim bo'lganda Zulfiyaxonga 5 qo'ygan bo'lardim. Men bugun Zulfiya opaga 4 ball qo'yaman. Nech qiz? Kelinga. Men Zulfiya opaga 10 ball qo'yaman. Xo'sh, singlimga 8 ball qo'yaman. O'zimga o'zim 9 ball qo'ygan bo'lardim. Qadrli muxlis, biz esa ayni damda bugungi kelin poshamiz Zulfiyaxon qaynonalari Saodat opani agar yodingizda bo'lsa, birinchi kun bo'lganligi uchun va biz uzoq yo'ldan kela turib, darrov birinchi kunda bularnikida tasvirga olish jarayonlari bo'lganligi uchun ulgurmagan edik sahna ko'rinishini olishga, abirpa. Eng avvalo mana shu qaynona kelinjonlarni aynan ijodkorlik uchun tayyorlagan sahnalarini tomosha qilsak. Assalomu alaykum ajon. Va alaykum assalom. Ha, keldingizmi? Ha, ajon keldim. Bugun doktorga borgandim. Qonim kamayib ketibdi. Mazam yo'q ajon. Shuncha dorilar yozib berdi. Hech balo qilmaydi. Men kelin bo'lgan davrimda qam qonligini tekshirmas edim. Davleni nimaligini bilmas edim. Bu deyman kelinlarni modasi bu. Holi davleni deydi, holi qamqon deydi. Men bilmayman. Ojon, rost aytayapman. Yolg'on gapirayotganim yo'q, rostdan ham mazam yo'q. Qing, ajoyib zamonlar keldi. Tug'ilmagan bolani 100 martalab o'zay qilishadi. O'rgildim men zamoningdan. Bor, ovqatingni qil, hech bo'lib bo'lmaydi. Ojon, rostdan ham mazam bo'lmayapti. Bor, bor. Hech bo'lib bo'lmaydi, o'lmaysan, bor. Ovqatingni qil. Xo'p, ojon. Ojon, nima ovqat qilay? Voy, mandaylay. Nima balo, buni kasali bor ekanmi? Astag'firlo. Voy, tur, ey keling. Ey keling, tur. Voy, men bilmayman. Buni pripatkasi bor ekanmi, nima balo? Voy, kim bor? Ibi tavba qildim. Bu kelin afris. Haqiqatan ham bitta uzayi. Bir kelin homilador bo'lganiga bir haqida 10 martagacha qilinadi. Umumiy qilib aytganda kelin poshsha nimalari juda yaxshi. Men bu qizimga
беш кеттім, гумбырлап иқылып кетті, а қатанам чисті шықты. Беш қоямыз ма? Қоямыз. Қоямыз беш. Келінге мұншағым зұлымы қылмасылдылар керек. Бұл қайнонаға төрт бал қоймақшыма. Сақна көрінші, келінлер жүдайым яқшы ойнады. Ишончли чықты роллары, қайнаналарыға өзгіне ұқшамай қолды. Сахна көрінішіларыға келішілген олда 4 бал қоямыз. Саудат апам, сахна көрінішіларыға 3 бал қоямын. Біз есі қадірлі мұқлесларымыз. Бақ тақыдаге, бүгінге мавзуымызге құлайықша құлас есаймыз. Мен бақытны че, әбіраппа біләсімі, төртті девалға ұқшатаман. Төртті сөз, бақыт. Лекен мана шо төртті девалына қаммасы да төртті қарпыны көраман. Сабыр, сабыр, ваяна сабыр. Барабар ена сабыр. Валбатта бұ бақытны тәшкел етады. Илахым, сабырлы келінларымыз көпайсын. Валбатта шу келінләні сабырлы болышыге қайнаналарымыз қам албатта сабыр білен қарашсын. Ана ўшанда она Ўзбекистонимиз бахтлилар ва албатта сабрлилар заминига айланади. Демак, хайлашмаймиз. Кейинги дидор қадар. Амон бўлинг деймиз. Хайр. Хофмандан акция. Фойдали харидни қўлдан бой бермаң. Хофман. Янги жон беби болани янада қуруқ сақлайди. Балам баҳони қўйганман, нал. Фил дебди. Қолы шошмай тұрсын, бір секунд кей сабын тақылап кетемі. Шунай пішаймон ейді, өзі додың құдаға айтады. Олы, маңа қоймаса келімге нол деген түу деп, тарелканы мұнай қылып қойған хама еп көрген көп. Аса біләштірмай, ғозыман ғаплашы бөлей, өзім біламан енді. Йоқ, бөлі керіңіз, үшенге қолымын.